o'zbek millati to'g'risida gapirgan bo'lsam, bu tarixdan ma'lum, o'zbek, o'zbek eli dunyoda ko'p millatli xalqmiz, lekin bularni ichida o'zbek alohida ajralib turadigan xalq. O'zbekdagi mehribon, o'zbekdagi sodda ko'ngillik, o'zbekdagi mehmondo'st xalqda o'zi bo'lmasa kerak bu dunyoda. Mana oddiy misol, musofir yurtlarda bo'lib, mana ko'ryapmiz, xalqimizning soddaligi shu darajada bo'yib yetib bordiki, hatto mana ichki ishlar xodimlari tutgan odam ham kim chiqyapti? O'zimizning o'zbek chiqyapti. Ko'p millatlarda o'sha tema, masalan, savol-javob bo'lyapti. Lekin olib borib savol-javob qilish kimga tushyapti? Bizning xalqqa tushyapti. O'zbek xalqining oddiy misol mehmondo'stligini, mehribonligini qayerdan bilsa bo'ladi. Ikkinchi jahon urushi davrida o'sha paytdagi davlat rahbarlari mana evakuatsiya qilingan bolalar, mana yetim yesir bolalarni qayerga jo'natdi? O'zbekistonga. Bu nimadan kelib chiqyapti? Bu ham bo'lsa o'zbekda bolajon xalq ekanligi. O'zini oddiy misol mana shu yerda yo'q deysizmi? Mana o'zbekdan ota-ona tutinganlar, o'zbek qo'lda tarbiya topib, o'zbekda bir nimasini olganligi, mehrini olgan, o'zbekda bir qalb qo'rini olgan odamlar yo'q deysizmi? Bor, shular ham biladi. Lekin bu darajada bo'lmaslik kerak. Mana o'zbekda xalqib, endi to'g'ri, biroz ko'proqmiz. Boshqa O'rta Osiyoda eng ko'p millatli xalq bizniki. 33 million aholi. Endi mana atrofda o'z rizqini terib, kimdir taqdir taqozosi bilan mana shu yurtlarga kelib qolgan. O'zim mana o'zimizda televideniyada muxbir bo'lib ishlardim bir paytlar. Lekin qanaqa desam bo'ladi? Bir yigitga 40 hunar oz degandek, haligi o'zbekni kimligini mana shu yerda ko'rsa bo'ladi-ku. O'zbek serqilli, serqirra ijodkor, o'zbek shoir. Mana oddiy misol, dunyo meditsinasi nimadan foydalanyapti? O'zbekda tabibi Ibn Sinoning kitoblaridan foydalanmayaptimi? Yo bo'lmasa dunyo tarixi qayerga borib taqalyapti? O'sha o'zbek yozgan tarixiy kitoblarga asoslanmayaptimi? Yo bo'lmasa algebrani oling. Butun tan olingan algebra kitobi ham aljabriyani o'zimizning al-Xorazmiyning kitobi asosida olinmayaptimi? Yo mana yana uzoqqa bormaylik. Meditsina sohasining eng katta yutuqlari mana sizlar mana farmatsevtika bo'yicha qayerda Londondagi o'sha Ibn Sinoning kitoblaridan foydalanishyapti. Endi shuning uchun men nima demoqchiman? Endi ha deb o'zbekni bu darajada past ko'rmaslik kerak boshqa xalqlar. O'zbekni masalan to'g'ri, qaysi millatda hammasi yaxshi, qaysi millatda yomoni yo'q? Hamma millatda bor, besh qo'l barobar emas. To'g'ri, bittaligi ikkita birikda o'nga pastlar ham shunaqa yomon yo'llarga kirib ketib, yo'liga diniy oqimlarga kirib ketib qolib, o'zbekni biroz past ko'rib qo'yyapti. Qarang, Amir Temurda naqadar nimaligi, butun jahonni masalan egallagan sarkarda. U ham kim? O'zimizni mana Shahrisabzdan chiqqan oddiy bir yigitdan chiqqan o'zbek yigiti kimda aybi deb o'ylayman. Albatta, mana bu bir paytlar mana hozir ham ba'zilari bor. Endi mana rahmat, yangi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev endi tozalov ishlarini olib borishyapti. Ba'zi bir tuman rahbarlarini befarqligi deb o'ylayman. Mana uzoqqa bormaylik, mana meni ko'rib turgan hozir ham yurtlarimiz yaxshi biladi. Oddiy misol, o'sha yerda tashkilot rahbarlarini ko'rdim, boshqasini ko'rdim. Nima qilishdi? Yo'qdan yo'q bir narsani, barpo qilingan narsani yo'qotgan soliq rahbarlarini ko'rdim. Kirdim, o'shalar bilan suhbatlashdim, yuzma-yuz turib, hattoki nima uchun degan savolim ular javob berisholmadi. Svoboda slova nimaga bo'lmagan shu paytda? Svoboda slova bor. O'zimizda bu, o'zimiz haligi xalq shu darajaga borib qolgan ediki o'sha paytda qandaydir qo'rqaman, qandaydir nima. Men kirardim, o'sha tashkilot rahbarlariga kirardim. Davlat soliq o'sha например, qanday desam bo'ladi? Mana yuqorida aytib o'tganimdek, endi Shavkat Miromonovich endi boshladilar mana shu ishni. Mana qanday desam bo'ladi? Xalqqa ko'proq e'tibor qaratilib, mana bu loqayd rahbarlarni tozalash boshlandi. O'ylaymiz, bu qisqa fursat ichida ancha yana o'ziga kelib oladi. Qo'lidan kelarmikan bu oldingi rahbarning mafiyasini yo'q qilish? Qo'ldan keladi, men o'ylayman. Chunki meni o'ylashimcha, mana ko'ryapsiz, svoboda slova, svoboda demokratiyani yo'liga qo'ydilar mana yangi prezidentimiz. Xalq ham qo'yapti gapirgani. Yo'q, xalqqa masalan imkoniyat berishyapti. Bag'i xalq cho'chib turib, to'g'ri bilan gaplashaman. Intervyu bering, sana qo'rqaman. Hali ham qo'rquv bor. Aslida qo'rqmaslik kerak. Chunki intervyu berishdan qo'rqadi. Aytishyapti, yoki uzoqqa bormaylik. Mana Shavkat Miromonovich portallarni ochib qo'yishdi. Aytinglar, deyapti. Azizlar, mana nima darding bo'lsa ayt deyishyapti. Lekin siz aytganday, hali ham xalqimiz jicha qo'rquvda, hali qandaydir tahlikada yashayaptida. Uni qo'rqmaslik kerak, aytish kerak dangalini. Mana hattoki
Men hozir yuqorida aytgan o'tkazdimdek. Rishton tumanida ingliz tili markazi ochildi. Ingliz tili markazi ochildi. Bolalar o'qishga kirib, haligilar quvonchligi, shodlik nimadir bahona bo'ldi-yu, haligi bitta ogohlantirsiz katta shtrafni, katta jarimani yozib, haligi ochgan bolani ham ko'ynini sovutib yuborishdi mana shu markazdan. Agar men dedi, mana shu darajaga yetib bordim bo'lsam, ochmadim devordi haligi bola. Ovqat qachon qaldi bu yerda? Farg'ona viloyatining Rishton tumanida bo'layotgan voqea bu narsa. Soliq inspeksiyasi kelib, hamma yo'qni bekitib, haligi nima dedi, qanday desam tushuntirsam bo'ladi. Hattoki qochib ketayotgan jinoyatchini ham birinchi marta ogohlantirish, to'xta, otaman dedi. Bu birinchi ogohlantirish. Ikkinchi ogohlantirish osmonga otiladi. Mana qoyat uchinchisida o'ziga qarab o'tdilar. Bular nima qildi? Qo'pol qilib aytganda to'g'ri keldi, peshonasiga nagandi qo'yib, yo'qotishni qo'yishdi haligi nima markazda. Mo'jbu korrupsiyadir, o'zini odamlar bordir. Endi balkim buni tagiga yetib bora olmadim gap to'g'risi. U yuqorida aytdim, biz sodda biz. Haligi yuvosh xalqmiz. Bu narsani tagiga yetib borish uchun men uzoqqa boribdim. Televizorda ishlagan paytimda o'sha o'zlari ko'rishardi, o'zlari bilishardi. Qanchalik masalan keyindi, shuni ham bola chaqasi bordib turib biroz imkoniyat beramiz-ku biz. Aytamiz, "Oy, azizim, to'g'rilab qo'ying ishingizni." To'g'rilaydi o'sha odam ham, tushunadi. Ha yo'q, to'g'ridan to'g'ri kelib, "Ha sen uni qilsan, buni qilsan" deb og'dar borish shart emas-ku o'sha narsani. To'g'rimi? Hamma narsa shunga kelib taqaldi, oxiri nima bo'ldi? Taqdir taqozosi bilan ha bo'pti ketding mana. O'sha jicha bo'lsa ham nafasni rostlab, jicha havoni yangilab, o'zimizga kelib, asablar tinchitib kelaylik kelgan joyimiz. Biz baxtimizga bu yerga kelib, bir narsaga xursand bo'ldik. Mana Obshchestvo zemlyatstva vatandosh rahbari mana Usmonjon aka Baratov. Ular ham xalqparvar inson ekanlar. Ular ham haligi elparvar, xalqimizni bir himoyachi sifatida shu yerda mana shu narsani tashkil qilib turaman ularga. Endi bundan bag'a mana shu jamiyatga balo Obshchestvoga omad tilaymiz. Doimo xalqimizni mana shunday himoya qilib yurishlarini yaratgandan so'rab qolamiz. Uzoq umr so'rab qolamiz mana shularga. Yana ham gurkurash bo'lanish rivojlanishlarini. Endi bitta savol, nimaga hozir kimdir kritika qilsa, bir pasda yomon ko'z bilan qaraydi. Bironta paroxo'r odamni nima qiladigan bo'lsangiz, vlastni hokimni gapirsa, gapirma xudodan kelgan bu insondan birpasda dinni o'tib olishadi. Shu narsa eng katta kasalimiz. Eng katta kasalimiz mana shu narsa. Mana sizga bir narsani aytib o'taman. Bizning o'sha yerda mana rahbarimiz bor, Tohirjon aka Hamroqulov, Tohir Bodot televideniyasi. Mana shu insonni bir narsasini olganman, bir yo'nalishlarini haqiqatparvar. Adolat parvar. Kimda kamchilik bo'lsa, shuni yuziga gapiradi, ortidan gapirmaydi. Konkret. Ana shu insonda tarbiyasini olganim uchun mana kam bo'lmadim, lekin baribir menda ularga suyanmadim. O'sha siz aytgandek korrupsiya bilan tagiga yetib bora olmadim. Buni men tan olishim kerak. Korrupsiya bilan. Chunki mana oddiy misol aytayapman, o'sha tuman davlat soliq inspeksiyasi Rishton tumanida shu darajaga kirib ketgan ekanki, ular men bilmay qoldim. Endi bu albatta bu yerda tuman rahbarlarining o'z nimasi bor, aybi bor desam bo'ladi. Sabab birontasi aytmadiki, nimaga unaqa qilyapsan degan narsa bo'lmadi shu yerda. Aksincha, yuqoriga viloyatga murojaat qiladigan bo'lsak, o'sha rahbarlar yomon ko'z bilan qaradi bizga. Haligi kimligini aytmayman, o'sha yerda mana agar bizni taqdir taqozosi bilan ko'zi tushib qolsa, ha, mana shunaqa ohangda gapirish boshlandi-da. Buni kimga murojaat qilish kerak bo'lmasa, agar tuman rahbariga murojaat qilarmasangiz. Prokurorlik qilish bespoyfasdan. Endi-ku do tavo bormadik-ku. Ha mayli, endi shu darajaga borgan bo'lsa, nima yapdirding deb qo'yardik. Bu nimaga boryapti? Soddaligimiz. Soddalik bo'lish. Yuz xotirlik. Sodda bo'lib ketishimiz nima sabab bo'ldi? Xalq haligi bizda ko'pincha yoqov davlat bo'lgani uchun informatsiya yo'q bo'lgani uchun bu o'sha rahbarlarni gapirgan-gapirga faqat ishonish bo'ldi. Kritika bo'lmadi, jurnalistikki ko'pincha raslidovanie bo'lmadi, настоящий xalqni ko'zini ochmadi, faqat bir taraflar bo'ldi. И даже КНДРда bitta narsani maqtaversang, o'zingdan oxiri yolg'onga o'zingdan ishonib ketasan degan gaplar bor. Shunga nima deb bo'lgan?
Tek bir yolup karaganda doğru, yurtumuz bu, yurtumuz seligini mi yok. Lekin pastdagi rahbarlar, men sizga bir buni keling rivoyat sifatida tushuntiray. Bir aniq ko'rmadim bobo dedim men. Bu masalan qarangki, bir cho'pon podshoh olamda oldiga borib, podshoh olam men ham yurtingizda bir fuqarosiman. Siz hamma yoqqa jar solasiz. Mana meni yurtimda hamma tinch, totuv, to'q yashashadi deb. Lekin men o'sha yerda cho'pon, hech qozonim tuzuk quruq qaynamaydi-ku. Podshoh olam nima degan ekanlar, mayli cho'pon ota, mana shu ko'zachani olsangizu, palon tog'ni palon nariyog'ida umrida quyosh ko'rmagan qor bor. Shu qordan biroz ko'zachaga solib kelsangiz. Ana kim cho'pon boradi, qorni soladi, o'shani olib keladi. Qorni olib keldingizmi ota? Olib keldim. Qani to'kingchi, cho'pon to'ksa agar qorni o'rniga suv tushadi sharillab. Keyin ko'rdingizmi ota? Siz menga qor olib kelolmadingizmi? Ha yo'q, suv bo'lib qopdi-yu. Ana shunaqa bo'lyapti. Meni har bir chiqargan farmonim sizlarga yetib borguncha mana shunaqa bo'lib erib ketyapti degan ekan. Mana shundan bilsa bo'ladi. Respublikamiz rahbarini chiqargan farmon qarorlari yaxshi boshlanadi. Tuman rahbariga yetib borguncha ham men imkoniyat darajasidan chiqaryapman. Yani masalan, ba'zi bir shunaqa holatlarda ham ko'rdik-da. 20% ga oylik oshirilsin, meni tumanimda 12% oshiraman xolos. Nimaga bu qonunlar yetib bormaydi? Bular biladiki, rahbarlar baribir bo'ysunmasam ham hech kim bilmaydi. SMI yo'q, jurnalistika yo'q, xalq gapirmaydi, xalq qo'rquvda. Gapiray deydi, baribir qo'rquv bor. Nimaga? Endi nima qilish kerak shu uchun? Shunaqalar bo'lmas uchun. Xalq o'shaning uchun inisiativa bo'lishi kerak o'sha payt. Mana o'sha men shu gapingizga so'z qo'shilaman. Xalq qanaqa qilib grajdanskiy inisiativa qilish kerak? O'sha nima qilib ochiq oydinni o'sha yuqori rahbarlarga murojaat qilish kerak. Siz yuborgan farmon bo'yicha, chiqargan farmon bo'yicha hech qanaqa ish olib borilmayapti. Yetib bormasin nima qilish kerak? Mana yo'q, yetib boradi. Bu narsani men ko'p guvohi bo'ldim. Mana SMI gapirganda hali internet, televideniyaga chiqarilganlarning ishi bitadi. Gapirmagan odamning ishi bitmaydi. Obязательно shu SMIga chiqib. Lekin bu gap bizga qo'shilmaydi. Mana oddiy misol bir ikki masala bo'yicha men o'sha portalga chiqqanman. Albatta masalamni hal qilib berishdi, rahmat. Siz aytgandek chiqqanlarniki inobatga olinyapti, chiqmay qo'rqayotganlarniki qolib ketyapti. Shuning uchun hammasi masalan o'sha masalan rahbarlar ham ozchilik. O'shaning uchun yordam berishimiz kerak-ku. Korrupsiyaga qarshi kurashishimiz kerak. Bizda o'zimizda hali o'rgatib qo'yganmiz. Buni ishimni bitiraver, men uni tushib beraman. Yo'q, to'g'rimi gapim? O'zimiz shu darajaga ularni biz eshikdan kirib kelishimizda ularda xayolda bir narsa bo'ladi, ba'zi bir alik poraxo'r rahbarlarni. O'q kostyum shim keldi deydi. Endi ular ham nima qiladi hali? U momentini poylab turib, bu bo'yibasiga qarab turib, palon ishimni bitirib bersam deya qarab, uni qarang, o'g'ilchi ertalab turib olib, menga kostyum shim olib ber deyapti. Shu ham gap, o'dib bir qistirib o'tadi. Yo'q. A bu degani nima? Demak, kostyum shimni olib kelib bergin, ishingni bitiraman degandek mazmunda gapiryaptimi? Shuning uchun biz ham nima shuning davlat rahbariga biz ham yordam berishimiz kerak, bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak. Ana o'shandan keyin tozaroq bo'ladi. Men bu yerga kelishdan oldin mana bizda televideniyani har bir kanalida ochiq-ochiq tanqidlar boshlandi. Mana agar e'tibor bergan bo'lsangiz, haligi prямой efir nimalari boshlandi-da, haligi nima deydi, bog'cha mudirlari, maktab direktorlari to'g'ri borilyapti, to'g'ridan to'g'ri ko'rsatilyapti, kamchiligi to'g'ri elga ko'rsatilyapti. Mana haligi poraxo'r rahbarlarni nechtasini televideniya orqali tanqid qilishdi, ko'rsatishdi. Mana o'shandan endi ko'rinib turibdi, demak, bizni yangi prezidentimiz mana Shavkat Mirziyoyevni olib borayotgan ishlar juda to'g'ri deb o'ylayman. Xudo xolasa endi bu nima deydi, Moskva ham bir kunda qurilmagan-ku, to'g'rimi? Asta-asta yo'lga tushib oladi. Yana bitta narsa, ko'p odamlar baribir haligi qo'rquvda bu gapni ko'p aytib boryapti. Gapiryapti ya'ni prezident. Amalda bajarilmaganining sabab xalq ko'rib turibdi, mana bu gapiryapti-yu, baribir bajarish bo'lmayapti, сопротивление bo'lyapti. Eski vlastni rahbarlari baribir qanaqadir oddiy xalq kuchi yetmaydi bularga baribir. Birinchi qadam qilish juda qiyin. Keyin уже oson bo'lib ketadi, hamma o'qmasdan gapirishni boshlaydi. Shu darajaga yetib borish uchun nima qilish kerak? Nimandan charchamashimiz kerak? Shunaqa bo'ldi. Shu faqat korrupsiyaga qarshi
Buraya kadar başkaları kureşimiz gerek, başka ilacı yok. Doğrudan doğru başarısızlıkla doğru içecek, o şey lakayt rehberdi. Sen bugün ola yıksandın. Aleyküm buna içecek, bir kişi iki kişi bilen olmayıydı da. Şimdi mesela 3-4 kişi korkmasına kırıp alıp, sen bu rehberlikle ne ola yıksan? Sen hazır bana prezidentimiz çıkarırken formallarda beceri almayı yapsan, ağayını ben eline içecek gerek. Yani bir narsada hazır teknoloji, internet teknolojisi olup gitti. Yapırsan hop hop durup durup, baba kamil, etten ki bu geldi, yapırmayan mı? Ne de bunu... Kimiyasın aldım geldiğiyle. Hazır ki adamlar böyle uca çetelde işler yürüyen adamlar büyüge vatanlığa kayıtken de uca ciddiçe 10 euro olup gelişi yaptı da demokrasiyanı koruyup, hakkının talep kılıçtı, bu işi yaptı, organ işi yaptı. Uca gayi hodunlar bile yaplarsa uca kameranı yok yaplaşı yaptı. Uca ular borzili kılıçma yaptı. Uca bilerdi ki her bir takı gelmi geldi. Yazı golün yaptı. Yazı golün cevap verişi var. O palit, şu gayi hodunları sökülmeydi, sellemeydi, ucu böyle hürmet sıfadı. Konumda ramkanı... Ramkanı çıkmadan halde. Çıkmadan halde, yani katlı geçişler yok. Ucu böyle gramatını yaplaştı başlayalım. Lekin bari bu... Köpünce halk, bari bu köpü... Hani çüngeni yok bu narsanın. Ortada kanaka plus borluyunu. Köpünce pasolistoyda giler diye... Köp telefon kılıçadı vatandaşı, monocat kılıçadı, bunaka bunaka. Bana bu beni soktu, kabul kılmadı, sokunup kayda oldu, hemen oldu, kanaka durdu, göde, yaş bala konu isimiz, yapın şunu siz, iyi ettiği barışım var o. Ne işin ya, ben şuna kıyım, ben şu, yine itiyakana Uzbek halkının 100 hatıra digen narsası var. Bilese bu narsanı, eskitten. 100 hatıra yani ki, yüzge dengel yapıralmıyız de. Çünkü şahvalga geldiydi. Şahvalga kip kaldı ki. Beni yende, Salim ne türüdüken özüge büyük elde farzandı biz. Namı bilen özüge büyük elde ilgen. Bana Kerim Bros sosyalden çekin halde bir şiirimizde oku versem. Bana haberiz bu ise Uzbekistan Terme Cemaası'nın oyunları ne kadar paske düşüp gitti. Bilez. Bana şimdi hazır uşanı kore turup bu nerse yazışken mecbur oldum. Milli termemizden juda xafamiz. Mundial ko'rmoqchiydi yotib divanda. Kelgan jamoaga doim yutqizamiz. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Yurakdan so'kindik biz babayanni. Bizlar orzu qilgan mundial qani? U ham o'yladimi shonni, vatanni? Tushingda o'ynaysan sen mundialda. O'yinchilar qo'pol, oyog'ida tosh. Qachon chiqar ekan bizda ham quyosh? O'yin yakunida to'kib achchiq yosh. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Bariga yutqizdik, oldirdik oshni. Ko'tara olmadik mag'rur biz boshni, qachon unutamiz dildagi g'ashni. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Bu yil Rossiyada o'ynaymiz, kutdik. Qancha orzularni ko'zimiz tikdik, mundialni kutib yoshimiz o'tdi. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Har gal yutqizganda sochga tushdi oq. Yutamiz deymizu yutqizdik biroq Labanovga qo'l bering, Genrikka taroq. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Endi sendan umid faqat ro'zi qul. Yutqizsang raqiblaringdan, raqiblarni yutsang o'zim tutay gul. Ulardek xayolda faqat bo'lsa pul. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Faqat Vitaliyu Odiljon jonbasta. Ulardek o'yinchilar keladi asta. Qolganin o'yin qolgan o'yinchidan yuragim qasdi. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. O'ziga bek bo'lgan o'zbek elimiz. Hech kimga egilmagan bo'yin belimiz. Qachon rivojlanar o'z futbolimiz. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Qayoqqa qarading Farhod Magomed doim yutqizishdan qotib ketdi bet. O'zbek futbolidan chetga chiqib ketdi. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Shunchalik bo'lsa-da yurakda dard ham. Shu dardga mard bormi beray deb malham, kimdir bermasa bariga barham. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Vitaliyga rahmat, Odilga rahmat, yaqin unutibman Temurga rahmat. Qolganlarga qo'shtirnoq ichida bo'ling salomat. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Hatto bokschilardek bo'lolmadingiz. Har o'yin so'ngida kulolmadingiz. Tirik murda sizlar o'la olmadingiz. Tushingda o'ynaysan sen mundialda. Birinchi yurtboshim orzu qilgandi.
Neki so'radinglar, barin bergandi. Islom aytgan o'yinlar qani, Islom otam aytgan o'yinlar qani? Shunda o'ynaysan, sen mundialda. Qancha gapirmayin, shu ham sizga oz. Yuragim endi Rossiyaga muxlisdir Sheroz. Shunda o'ynaysan, sen mundialda. Mana shunaqa, o'shancha mana shu sheran biroz odamga dalda bag'ishlaydi, biroz ko'nglini yozadi.